Demek bugünkü dersimiz demek ikinci oyumuz birinci ders hisoblanadi. Demek biz bu oyda hamsizlar bilan CSS texnologiyasini o'rganishni davom ettiramiz. CSSda asosiy o'zagini o'rgandik, yana endi ana shu yordamidagi loyihalarni amalga oshirish, ularda bilik qo'llaniluvchi turli xil demak frameworklar, texnologiyalar ana shular bilan demak yana bir oy davomida tanishib borishga harakat qilamiz. Demak bugungi darsimizdagi eng asosiy birinchi demak tanishadigan masalamiz bu media so'rovlar bilan ishlash. Media zapproslar. Xo'p, media so'rovlar bu nima bo'ladi va nima uchun kerak bo'ladi degan tabiiy savollar bizda mavjud bo'ladi. Xo'p, demak biz hammamiz hozirgi paytda CSS, HTML yordamida veb sahifani opsi ko'rinishini demak hosil qildik. Lekin ushbu sahifalarimiz biror bir oddiy mobil telefon qurilmalaridan, planshetdan demak kiriladigan bo'lsa, ular u qurilmalar nima bo'ladi? Talabga javob bermaydi. Masalan, men oddiy bitta proyektni 1000 piksel qilib ochgan bo'lsam, telefonimiz ekrani deylik 400, 500 piksel widthga ega bo'ladi. Natijada haligi 1000 pikselli sayt mobil telefon qurilmasida 2 ga bo'linib ochilib qoladi. Ertasi bitta narsani o'qimoqchi bo'lsangiz, misol uchun oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsam, masalan biz bitta sayt qildikda, bu sayt ichida oddiy o'rinchimizni olasiz. Natijada sahifani ochib qaraladigan bo'lsa, sahifa ishga tushgan paytda mana ko'rinish bo'yicha ma'lumot turadi. Lekin tasavvur qiling, bu saytga demak foydalanuvchi ekranni qurilmasi kichikroq bo'lgan qurilmalardan demak kirib kelyapti. Biz masalan sayt hosil qilayotganda GYG bitta sayt degan bo'ldi, hosil qilamizda buni ichiga to'g'ridan-to'g'ri ma'lumotlarni joylashtiramiz. Va o'sha sayt degan blokda o'zimiz aytgan qoidalar bo'yicha masalan o'sha saytni widthi 960 piksel bo'lib turib, 1 pikseldan oddiy demak chegaraga va demak markazlashtirishga ega bo'ldi. Natijada mana ko'radigan bo'lsak, sayt mana ekranda bizga yaxshi ko'rinaveradi, lekin boshqa qurilmada, masalan deylik telefondan ochiladigan bo'lsa, saytni demak mana ma'lumotini o'qish uchun o'qiyotgan odam pastga tushib, mana scrolling bilan o'qib, yana qaytib kelishi, yana o'qishi va hokazo holatda nima ishlashiga to'g'ri keladi. Natijada bu narsa foydalanuvchilarga noqulaylik tug'diradi. Hozirgi kunda yaratiladigan veb ilovani endi 100% desak ham xato bo'lmaydi, 100% holatda demak mobil versiyasi, mobil ko'rinishi bo'lishi shart. Chunki alohida deylik kompyuterdan ana shu deylik sahifaga yoki saytga kirib ma'lumot o'qiydigan odam demak keskin kamayib ketgan hozirgi kunda. O'zimizdan misol olishimiz mumkin, atrofimizdan misol olishimiz mumkin. Demak o'sha smartfonlar, telefonlar, planshetlar, har xil demak o'sha qurilmalarimiz misol uchun ko'pchiligimizda kompyuterimiz yadrosi bilan telefonimiz yadrosini solishtirsak, qaysi birini yadrosi ko'proq? Yo'q degani 8 yadrli kompyuterlarimiz 4 yoki 10 2 yadrli bo'lib ishlayapti. Bu narsa demak o'sha mobillashuv jarayonini demak qanchalik jadal sur'atlarda ketayotganligini yana bir kichik isbot hisoblanadi. Endi biz bugungi darsimizda tanishadigan mavzu ana o'sha biz yaratgan veb sahifani ko'rinishini turli xil qurilmalarga moslashtirish. Masalan o'sha 600 pikselli telefondan kirib qolsa qanday bo'ladi, 900 piksel bo'lgan planshetdan kirib qolsa qanday bo'ladi, yoki bo'lmasa eng oxirgi holat katta 32 televizor misol uchun. Katta 32 televizorda masalan razrechenyasi ekrandagi 1920 bo'ladi eni misol uchun. Biz saytni 1000 piksel qilyapmiz. Natijada bu saytingizni masalan kattaroq joyda shu katta televizorda ko'rsatamiz deydigan bo'lsak, qilgan saytimiz ekran o'rtasida kichkina bo'lib nima bo'lib qoladi, ko'rinib qoladi. Va bu narsa ularni tashqi ko'rinishiga ta'sirini ko'rsatadi. Bu yerda shu bilan birgalikda nafaqat ularni ko'rinishi, masalan men saytimga katta qilib rasmni qo'yganman, reklamalarni qo'yganman. Bu reklamalar mobil ko'rinishda kerak emas.
yoki bo'lmasa mobil ko'rinishdagi ayrim narsalar saytda boshqa ko'rinishda kerak emas. Oldin veb texnologiya boshlang'ich holatda demak yaratilayotgan paytda sayt ikki marta yaratilib chiqilardi. Ya'ni saytni mobil ko'rinishini alohida ishlab chiqiladi. Masalan, saytni mobilnisiga 500 piksel bo'ladi turib, alohida uni HTML fayli alohida bo'lardi. Bo'lardi. Saytni o'zini asosiy qismi alohida demak yaratilar edi. Endi hozirgi kunda bu narsa qator noqulayliklar keltirib chiqaradi. Birinchi asosiy noqulaylik dublikat. Ya'ni bitta ma'lumotni ikki martadan yaratishga, ikki martadan nima yozishga to'g'ri kelib qoladi. Demak, bugungi darsda sizlar bilan tanishadigan mana shu media so'rovlarimiz yordamida veb sahifani turli xil ko'rinishlarga, turli xil holatlarga moslashtirish masalalari bilan tanishib chiqamiz. Demak, masalan, biz mana oddiy bir kichkinagina veb sahifani hosil qildik. Sayt degan blogimiz bor. Sayt ichida header bo'lsin, misol uchun header. Headerni ichida h2 bilan misol uchun sayt nomi bo'lsin, keyin div id bo'lsin blog. Va oddiy bir nima ko'rinishda hosil qilyapmiz va ozgina o'sha o'zimiz yaratgan sahifani dizaynlarini hosil qilamiz. Endi dizaynlarni iloji boricha, chunki sizda hozir kod ko'payib ketadi, shuni inobatga olgan holda alohida demak faylda berilganligi yana maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, style versus style CSS deb biz endi yozyapmiz. Hop, birinchi holatda o'sha saytimizni umumiy biz uchun kerakli bo'lgan ko'rinishini hosil qilaveramiz. Header'da header. Header'dagi h2 devamini center va oldik. Demak, mana umumiy holatda mana shu sayt bizda demak joylashyapti. 40 piksel. Markazda demak turibdi sahifa. Xuddi ana shu holatlar bo'yicha ishlayapti. Ular bilan nima biz foydalanib ishlab ketishimiz mumkin. Blokka ham o'zidan mana page instruksiyasi beramiz. 5 pikseldan sahifa turibdi. Ana endi mana shu saytga biz tasavvur qilamiz, mobil qurilmalar orqali kirilyapti. Demak, mobilda yaratilayotgan paytda o'zida mana shu sayt nomi degan yozuv o'lcham kichrayish kerak, eni kichrayish kerak va hokazo. Ana shunga o'xshagan holatlarni amalga oshirishda biz demak media so'rovlardan foydalanamiz. Xo'p, bitta HTML faylga, xo'p, cheksiz tarzda CSSni bog'lash imkoniyati sizda mavjud. Masalan, mana HTML'ga bitta link bilan uladingiz, bu bir marta faqat bitta sahifani ulashing kerak degan qoida mavjud emas. Siz masalan CSSlaringizni ajratish maqsadida, masalan, mana shu CSS hujjat bu vazifani bajaradi, bu CSS buni bajaradi degan ma'nolarda ishlatish uchun bitta faylga bir nechta CSS ulab ketaveramiz. Ketma-ket, masalan, mana uni link bilan beramanda, mana bu CSSni demak yaratib qo'yaman. Va o'zidan demak saytni mobil versiyasini stillarini ajratish maqsadida alohida mana bu CSSga demak yozamiz. Mana biz sahifani yaratdik, uni style CSS bor, keyin mobile CSS bor. Xo'p, ana endi savol Azizbek sizga. Header'da background'ini background color'ini orange deb yozib qo'ysam, mana bu joyda kulrang deb yozganman, bu joyda orange deb yozganman. Sahifada hozir sahifani obnovlenie qilsam, bu header qismi qaysi rangda bo'ladi?
Bunaqa bo'lsa, mana bu fayl otini mobile bas. Masalan, D deb yozib qo'ydik. Unda nima bo'ladi? Faylni otini mobile deb bas, boshqa nom bilan qo'yyapman. Undachi. Qaysi biri chiqadi? Nimaga? Boshqa fayllar yuklasa. Mana o'rinchi bo'lyapti. Endi nozik joyini qaranglar. Shunday qilib qo'ying. Endi nima rangi? Ya'ni mana faylda yozilayotgan narsalar qo'pol qilib aytsa. Birinchi mana kodlarni tushirib olyapti-da, tagiga nari kodlarni qo'yib ketyapti. Bitta CSSdagi o'sha ishlarni bajarib ketishi mumkin bo'ladi. Ana endi uni fayl nomi mobilniga turibdi. Fayl nomining ahamiyati yo'q. Ya'ni men bu bilan ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam, siz fayl nomini nima deb nomlasangiz ahamiyatga ega emas. Uni ichiga nima deb yozsangiz ko'proq ahamiyatga ega. Demak, CSSda media deb nomlangan mana shunaqangi so'rov mavjud. Mediada biz ikkita asosiy narsani ko'rsatamiz. Mana shu yozmoqchi bo'layotgan kodlarimiz birinchidan nimaga ta'sir ko'rsatadi? Saytda nafaqat bu ko'rinishda, saytda print versiyasi bor. Print versiya bu ekranga chiqadigan ma'lumot ko'rinishi. Proyektorga chiqadigan ma'lumot alohida beriladi. Demak, biz odatda mediani doim screen bilan beramiz. Ya'ni ekranga chiquvchi ma'lumot va end degan xususiyat bilan biz demak keltirib o'tamiz max width'ni. Ya'ni saytni ochayotgan o'sha qurilmamizni maksimal demak width'i necha pikselgacha bo'lsa, bizning kodlarimiz ta'sir ko'rsatadi. Misol uchun 600 piksel qilib yozadi. Ya'ni aytayapmanki, men yozmoqchi bo'lgan kodlar qurilmani, demak, width'i, ya'ni qurilmani eni 600 pikselgacha bo'ladigan bo'lsa, demak, mana shu kodlarni amalga oshirgan degan ma'lumotni beraman. Natijada saytni ochib, mana holat bo'yicha ochaveradi. Buni mana 600 piksellik holatga keltirsak, ekranim 1000 bo'lsa, shundan hisob-kitob topib olaverasiz. Mana shu taxminan holat 600 pikseldan 600 chegara bizda. 600 dan kam bo'lsa bizda headerga nariga kod ta'sir qiladi, 600 dan kattasiga bu kod ta'sir ko'rsatmaydi. Saytning mobil ko'rinishi xuddi mana shunga o'xshagan ko'rinishda har bitta detali, har bitta elementi alohida-alohida stillab, dizaynlab chiqish orqali amalga oshiriladi. Endi men yozaman. Mana oti sayt. Demak, sayt degan blokni width'ini 590 piksel qilib qo'yib yozibdi. Natijada mana o'sha sayt bunday turibdi, telefonga o'tganda bunday bo'lib 590 bo'lib o'tyapti. Sal kichikroq bo'ladi. Endi mana shu joyda bizda o'lcham berishdi. Nisbiy o'lchamlar bilan ishlash imkoniyati bor. Nisbiy o'lcham bu foiz ko'rinishi hisoblanadi. Masalan, biz buni 90% qilib belgilab qo'yamiz. Endi 90%ni o'rtoqlar qayerdan oladi? 90% shu qurilmani eniga nisbatan olinadi. Masalan, 600 pikselgacha bo'lsa sayt mana. 600 pikselgacha bo'lgan ko'rinishda ochiladigan bo'lsa, saytni demak eni 90%gacha, ya'ni 90%ni qabul qilsin degan demak ma'lumot bo'ladi. Natijada bu, masalan, men 500 pikselli ekranli telefondan olsam, saytdan 450 piksel ochiladi. 600dan olsam 540 piksel bo'lib joylanib turadi. Ya'ni nisbiy deyilishining asosiy sababi bu o'sha ochilgan qurilmaning ekranini, demak, diapazoniga nisbatan amalga oshirish mumkin bo'ladi. Savollar. Bu nima qilgan joy? Ochil, siz ochiladi. Yo'q,
Eğer klik ya koyuyan mısınız? Klik. O da telefon için klik ya koyuyor. Çünkü telefonda hava ben ne yapıyorum yoksa bana. Bunu klik ya op koyuyor. JavaScript lazım. Çünkü telefonda mesela o kolda varıp menüde açış ancakınca ne kolaylık oluyor. Kolda o varış var, getip alışı var, o hatta açılar diyen nasıl var. O da adatı telefon için sahip menü başka nasılar nitelik tavsiye kılınmıyordu. Bizde nima bor? Interface degan narsamiz bor. Interface o'sha nimani tashqi ko'rinishi. Tashqi ko'rinishi, qayta aloqa boshqa-boshqa narsalar. Interface qulay bo'lishi kerak birinchi navbatda. U masalan siz saytingiz chiroyli, zo'r bo'lishi mumkin. Oddiy misol, bu yerda odam qidiruvni qattan topolmas. Siz endi ideya qilib turib, haligi bitta kichkinagina Q degan harf qo'yib qo'ygan. Uni o'zingiz bilasiz-da, Q deb bosib ichiga yozsiz qidirsiz. Bu obshiy standartlar, o'sha hamma deylik, deb bir qarashib tushunib oladigan bo'lsa, odamlarga ba'zi saytlarga o'zlaringiz ham kirasizda, kirib bir narsani qidirish uchun butun saytni qidirib chiqiladi. Hattoki mobil qo'yish kerak. Yo bo'lmasa boshqa narsa hattoki degan ma'lumot bo'ladi. Shunaqa bo'lmasligi uchun iloji boricha shu saytni tashqi ko'rinishini qulay holatga keltirib qo'yishimiz kerak. Xo'p, davom etamiz. Endi mana men mana narsani qildim. Background color o'rinch qildim. Yozib ketaman. Header ichidagi H2 ni font size necha beradi glavniyda? Font size 40 berganmiz. Demak, buni 30 pikselga aylantirib qo'yaman. Natijada mana kichraydi. Orqasidan sразу. Xo'p, bu blokda ichida H1 bor edi. Buni asosiyga biz font size'ni 35 piksel bersak, bu glavniyda 35 bo'lyapti. Mobilga o'tganda yozib qo'yamiz. Blok ichidagi H1'da font size 26 piksel bo'ldi. Natijada mana sayt telefondan tush xuddi shuna ko'rinadi. Endi bu bitta kichkina ko'rinish, katta kompyuterdan bo'lsa mana ko'rinish yaxshiroq. Odamlarga ham demak ortiqcha noqulaylik tug'dirmasin, chunki telefonda ochsa, telefoningizda katta-katta 3ta so'z bo'lsa, bu narsani o'qib olish ancha noqulaylik tug'diradi. Ana shularni inobatga olgan holatda, demak biz asta-sekinlik bilan saytni turli xil qurilmalarda, demak ishlovchi turli xil demak ko'rinishlarini sekin-sekin demak yaratib chiqish imkoniyatiga ega bo'ladi. Nima savollarimiz bor? Yo'qmi, hamma tushunarli? Telefonni brauzerda bo'ladi, faqat ham bitta versiya tanlaydi. Chunki hali ko'pincha telefonda eskiroq telefon bo'lsa, ichidagi встроенный brauzerlari versiyasi eskiroq bo'ladi. Sal hali bitta ikkita kodlarimizda, masalan, shu transition va hokazo animationlarda Animatsiya hat ishlamadimi boshida? Birtalangi hamma ishlab ketdim. Ha, browser tanlash nimasi bor? Chunki u endi ko'proqlar aytganimizda u kodlar browserdan keyin chiqqanda. Browserda yaratilayotgan, browserda ayrim versiyani yaratilayotgan paytda unaqa buyruq bo'ladi degan tushuncha kiritilmagan. Yo, endi chiqarilayotgan bo'lgan, uni poddержкаsi yo'q bo'lishi mumkin. Navishilarda yangi versiyalarda bu haligi nimalar xatoliklar, kamchiliklar tekin-tekin to'g'rilab ketiladi. Xo'p, endi bitta nozik masalamiz bor. Qaranglar, mana uni borderi saytda borderini men border color deb turib blue deb qo'yibman. Xo'p, mana undan borderni 1 piksel emas, 5 piksel qilib beryapman. Mana, mana ko'k bo'lyapti, katta bo'lsa qizil bo'lyapti, to'g'rimi? Xo'p, Qosimjon, endi sizga bitta savol. Mana mobile CSS'ni style CSS'dan oldinga o'tib qo'ysam, mana u nimani ko'rinishi? Border ko'rinishi. Mobilnida qaysi rangda bo'ladi? Glavniy katta hajmdan yaqin yo'q. Mana katta versiyada qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Qaysi rang bo'ladi? Qizil. Demak, mana unda qizil. Mobilniyga o'tganimizda nima bo'lyapti? U qizil degan umuman birorta CSS
kodumuz işlemiyor. Hop, bunun endi sebepleri var. Yani ixtiyori element düşüp durur. Mesela bu header'de içindeki falancı. Demek bunga nima kodlar ta'sir qilyapti deyiladigan bo'lsa e'tibor bering mana. Header #2 degan narsa mana style tasasidan ana kodlar to'liq o'qilyapti. A media'dagi kodlar uzi atkaz berilyapti. Ya'ni media'dagi kodlarni bekor qilyapti. Sababi biz mana bu yozgan obchi kodlarimiz bu hammasi uchun. Biz o'zi asli bunga ham yozishimiz kerak. Media masalan sayt ekrani 1100 piksel atrofida bo'lsa, keyin ishlasin deb yozsak, shunda to'g'ri tekshiriladi. Ya'ni mana elementlarni o'rniga juda ham ko'p narsa bog'liq. Ya'ni qaysi siz qachon ulash bu eng katta rol o'ynaydigan element hisoblanadi. Shuning uchun odatda biz qoida shunday bo'ladiki, birinchi asosiy, ya'ni obshi kodlar yoziladi, general kod, masalan, style tasisdagi general narsalar hamma narsa yoziladi. Yo orqasidan keyin qo'shimcha masalan o'sha ko'rinish mobil holatga o'tganda nima bo'lishi kerak degan vaziyatlarni beradi. Xo'p, ana endi saytni xo'p 600 piksel qildik mana. Tasavvur qilinglar, sayt 600 piksellikda ochildi, turibdi. Mana holatlari yaxshi. Endi sal telefonni kattaroq ekranga o'tdi. Bir 800 piksellik ekranlarga o'tilyapti. Natijada mana mana shunaqangi holat taxminan 700-800 piksel. Bu holatda haligi 1000 piksellik qismimiz o'tib ketadi. Endi bu vaziyat hosil qilish uchun siz xohlasangiz alohida faylda, xohlasangiz mana mobilni davomida. Masalan, mana media tugadi, yana demak yozishimiz mumkin. Media screen and min width deb beramiz. And max width. Ya'ni min width bermaydigan bo'lsa, biz yozgan kodni to'g'ri qabul qilmaydi. Ya'ni men misol tariqasida yozib qo'yibman. 601 pikseldan 850 pikselgacha bo'lsa, saytdagi, demak, bizatgan sayt degan blokni width xususiyati. Xo'p, xolasiz aniq o'lcham bering, xolasiz bundan ham foiz bilan bering. 95% ga teng deb qo'yapsiz. Headerda background color red keting va blok ichidagi h1 da font size 32 ga teng deb yozib qo'yadi. Natijada mana sayt obshi mana holat bo'yicha turibdi. Eng kichkina versiyaga o'tsak, mana bizning birinchi tezislarimiz 600 gacha 601 pikseldan boshlab ana endi nariga oradagi kodlar ta'sir qilyapti. Yozuvlar o'lchami ham mana o'zgarayotganligini ko'ryapmiz. Yozuvlar lorem ipsumlarga e'tibor bersak, lorem ipsumlar ham nima o'zgardi. Mana shunaqangi qilib, nima biz saytni har bitta qurilmada imkoniyat boricha qulay, o'sha odamlar bir ko'rganda hamma narsani tushunadigan, kerak ma'lumotlar bilan tanisha oladigan ko'rinishda nima ishlatib yaratib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Nima savol bor? Browserga montlash uchun har bitta o'sha tagida, endi hammasini ham bir, ayrim taglarda pseudo taglari bor. Masalan, transform bo'lsa, mos transform, o transform, vp transform deb yozib qo'yadi har bittasi. O'shunda keyin montlashdi. Internet Explorer alohida. Buniki sal boshqa tarafsiz. Xo'p, nima savol bor? Media so'rov bo'yicha. Ha, masalan, hozir pikselda bitta muammo bo'ladiki, masalan, men 820 piksel berib qo'ysam, bu olaveradi. Faqat mana mana unda foiz, mana qizilga o'tsa 850. Qaysi holati normal holat? Bundan sal pasaygani, masalan, bu holatlari bo'lishi mumkin. O'sha hisobini olib berasiz. Siz ham naqali ortiqcha katta rangiz ham bera olmaysiz. Ko'pincha endi mobil holatlarda baribir nisbiy bilan ishlanadi, chunki nisbiy ishlanadigan bo'lsa, o'sha hamma narsa o'zi endi savol tug'ilishi mumkin. Boshida hammasini foizda berib qo'ysangiz bo'ladi, faqat
boshqa o'lchovlarda mana baribir yozuvni o'lchamlari mobilniy bilan bunda bir biridan farq qilishi kerak. Hozir masalan man stylar turib 190% qilib qo'ysam общий hammasi. Любойда ekran 90%ni ushlaveradi. Bu o'zini qo'llab-quvvatlaydi. Lekin o'sha ayrim detallar, ayrim holatlarda baribir ozgina qiyinchiliklar, muammolar yuzaga kelib qolishi mumkin. Xo'p, savollar. Yo'g'a, demak topshiriq quyidagidan iborat. Bunda sayt bor. Katta sayt. Mana ko'rinishda berilgan. Mana joyda bitta rasm turadi, mana bitta tekst turadi. Ha, ko'rinishda turadi. Endi sizlar xuddi shuni mobil ko'rinishini qo'ysangiz kerak. Mobil ko'rinishda ham rasm bilan anovi yozuv yonma-yon chiqishi kerak. Xuddi shu narsa mobilniga o'tganda ham chiqishi kerak. Ekran masalan, hozir men sayt mana shunda ko'rsa, telefonga qilsa, telefonda ham xuddi shu narsa kichraygan holatda bo'lib ko'rinishlari boshqa narsalar ishlash kerak bo'ladi. Mana bizda o'sha umumiy holatda bitta sayt degan blogimiz bor. Hozirlar chizishimiz kerak bo'lgan narsa. Hop, va mana blogni ichida biz demak ikkita kichkinagina demak elementlar hozir qilgan edik. Bitta rasm degan blog o'zimizdan va bu rasm degan blog ichida image source joylashadi. Orqadagi rangib. Hop, keyingi blogimiz ZYG text. Bo'lib bu fayl ichida Learning from demak ketish kerak edi. Hop, demak men endi mobile CSS'ni hozircha o'chirib turaman. Mana hozirda o'zi tursin. Saytni o'zidan bir epaqaga keltirib olamiz. Mana bu holatlari bor. Style CSS'ni ochamiz. Header bo'ldi, blog bo'ldi va bizdagi ikkita blog, demak rasm hamda text, demak men rasm degan blokni width'ini 480 pixel qilaman, blokni left qilaman. Rasmni ichidagi imageni width'ini 95% qo'yaman. Agar men shu holatda 95% bersam, endi u 95%ni 480 dan oladi. Shuni hisobi bilan demak jarayon ishlab ketaveradi. 450 80 flower flat degan holat keltiramiz. Natijada clear qolib ketdi. Mana bu padding ham ochdi. Mana va demak mana bu ikkita element joylashgandan keyin div class clear clear clear. Clear clear bot yoki left qilib yaratamiz. Hop, endi mana uni 5 pixel qilib ko'rsatgan manimcha bo'laveradi. Demak, mana oddiy holat bo'yicha sayt turibdi. Endi biz mana shu saytni mobil ko'rinishiga o'tkazadigan bo'lsak, mobilga o'tyapti, o'tmayapti va shu bilan birgalikda mana shu saytdagi ma'lumotni boshqarish sal murakkabroq bo'lib qolyapti. Demak, bu masalani qanday qilib hal qilamiz? Demak, bu masalani hal qilish uchun mobil CSS'ga o'taman va birinchidan tashqi blogni o'zini yarataman. Ya'ni saytni blogi saytni demak width xususiyati 98%dan demak iborat bo'ladi deb yozamiz. Natijada mana uni mobil ko'rinishga o'tganda 98% bo'ldi. Endi shu 98% bo'lgan bilan birga mana ikkala blok nima bo'lib qoldi? Taymada. Nima aytaman deb qo'yadi sizlar? Mana joyi nechchi hozir rasmda? Nechchi piksel turadi? 480 turadi. Float bilan ham baribir chiqishmayapti. Endi men eng oddiy holatda rasm degan blokni width'ini 50% beraman. Text degan blogni bitsini 50% beraman. Natijada bular 50% da o'rtoqlar. Mana saytni joyiga nisbatan oladi. Masalan, hozirgi holatda mana ekranim 500 bo'lsa, bu 598% ini oladi. 490 bo'larmi? 490 pikselda oladi. A mana ikkalasi 490 da 50% dan olaveradi. Natijada mana uni mana sal o'zgartirsak, kamaytirsak, rasmi mana nima bo'lyapti, sal ko'p bo'lishadi. Lekin chegaradan chiqib ketsa, opcha kodlar umumiy o'sha
biz ta'sir qildiradigan nima elementlar bularga ta'sir ko'rsatib qolishi mumkin bo'ladi. Mana shunga o'xshagan ko'rinishda biz har bitta detalni saytda u ko'rinishda qanday bo'ladi, bu ko'rinishda qanday bo'ladi degan savollarga demak javob berib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi keyingi masala. Demak, saytni mana biz clearni qildik, asosiy qismini hosil qildik. Cleardan keyin tasavvur qilaylik, bizda DVG reklama. Reklamaga misol uchun tasvir bilan reklamalar deb misol uchun olib qo'yyapmiz. Xo'p, demak, mediada emas, saytni o'zida biz misol uchun yozyapmiz reklama degan blok. Reklama degan blokni bitta 80 pikselga 150 piksel bo'ladi. Border ixtiyoriy masalan. Ko'rinishda bo'ladi, background color misol uchun. Turkul bo'ladi va position masalan pixel bo'lib turib left 0 piksel to'g'ri 80 piksel bo'lib turadi. Misol uchun tasavvur qilaylik, mana shu deylik bizda reklamalar degan bitta blok turibdi. Endi bu blok hozir bizda joyi unchalik to'g'ri anaqa qilmadi. Masalan deylik shu blok turibdi. Overflow degan xususiyatimiz bor. Mana shu xususiyat haqida ham to'xtalib o'tib ketamiz. Overflow xususiyati shunaqa xususiyatki, bizda shu saytda oshib qolgan elementlarini qanday holatlarda keltirishni biladi. Masalan, men overflow deb turib, birinchi ma'noni o'zini hidden qilib qo'ysam, reklamalardagi chiqqan joy chiqadi, qolgan joyi kesilib ketadi. Overflowni agarda men display qilib qo'ysam, visible qilib qo'ysam, u chiqib ketadimi, farqi yo'q, u baribir ko'rinadi iloji. Overflowda scroll degani bor, oshib qolgan joyga menga o'xshab scrollingni beradi. Demak, overflow yordamida biz o'sha blokdan tashqaridagi qismi nima bo'lishi kerak? Agar u ko'rinish kerak bo'lsa, ko'rinsin, bo'lmasa scroll qo'ysin degan ma'lumotni beramiz. Va shu bilan birgalikda overflowda overflow wrap degan narsasi bor. Overflow wrapga brick word degan narsani qo'shib qo'ysak, sig'imay qolgan so'zlar haligi taymatay bo'lib, wrapping degan narsamiz bor, ya'ni tarjimasi ishlash shuna narsaki, wrapping masalan bitta qatorga yozilgan tekstlar, masalan o'sha qator tugashi bilan keyingi qatorga tushish tushmasligi. Wrap degan xususiyat bilan aytiladi. Wrap bo'lsa bu keyingi qatorga tushadi, no wrap bo'lsa olib ketaveradi darcha-darcha. Bu narsa mana nimamizda ham bor. Sublime o'zida ham mana word wrap degan joy bor. Endi hozir uchun bunda tushunarligi, nimani o'zida ko'radigan bo'lsalar ham word wrap qilinmaydigan bo'lsa, ana ma'lumot to enter bosimgacha ketaveradi. Wrap qo'yadigan bo'lsak, o'zi demak mana shu pasif qismi. Bu endi qulaylik ko'rsatadi. Xo'p, biz asosiy ishimiz bu emas. Men prosta shu o'rnida kelgani uchun overflowda aytib o'tib ketdim. Mobilniyga o'tyapmiz. Mobilniyda mana reklama turibdi. Bu narsa endi mobilniy uchun kerak emas. Bu ishni bajarish uchun biz quyidagi ishni amalga oshiramiz. Mobile CSS ga o'tamiz. Blogni nomi reklama ekan, demak mobile CSS ga o'tganda saytda joylashgan reklama blogini display degan xususiyatini nomga aylantirib qo'yibmiz. Natijada bu blok turaveradi, mobilniyga o'tganda yo'qolib qoladi. Ya'ni o'sha saytni mobil, planshet yoki boshqa versiyalardagi ayrim kereksiz xususiyatlarni siz shu display orqali ishlatishingiz, foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Bu narsaga biz quyidagicha misol keltiramiz. Blokni ichida H2 bilan test degan yozuv turibdi. Mobile CSS ko'tyapman. Endi display degan xususiyatini nom qo'yaman. Mobilniyda test degan blok yo'q bo'ladi. Endi mana shu displayni nom qilishdan tashqari boshqa
ha xususiyatlar bor. Visibility degan narsa bor. Visibility shuna narsaki farqini qaraydi. Display nonsiz title tomiri bilan yo'q bo'ladi. Joyi ham ajratildi. Visibility da joy ajratiladi, lekin o'sha elementni o'zi ko'rinmaydi. Ko'pchilik visibility ishlatsa nima bo'ladi, display ishlatsa nima bo'ladi? Farqi shu. Display bilan ishlatilgan paytda o'shini joyi ham o'zi. Masalan, menda mana bu narsani o'zida, deylik, mana bu yerda hozir men oddiy test degan so'zni yozib qo'ydim. Masalan, donolar so'zlaydi, misol uchun yozib qo'ydim. Ve bana o narsa, saytdagi glavnisida kerak bu narsa, masalan, o'tib turadigan bir titrini, shunga o'xshagan narsa. Mobilnida o narsa kerak emas. Agar siz buni visibility bilan ishlasangiz, joyi turaveradi, elementni o'zi ko'rinmaydi. Sizga endi shu blokni o'zi ham kerak bo'lmaydigan bo'lsa, visibility'dan emas, display'dan foydalanish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Opacity bilan visibility bir xil narsa. Opacity 0 qo'ysangiz, visibility ham height'ga yoki heading'ga teng bo'lgan ko'rinishda ishlashi mumkin bo'ladi. Shunga qarab turib biz saytimizda o'zimizga kerakli bo'lgan elementlarni hosil qilib ishlatib olib o'tib ketamiz. Savollar. Qatiga. Ha, nisbiylik holat bo'yicha mana tushuntiramiz. Bizda umumiy bir blok turibdi. Mana blokda men width'ni foizga bersam, bu blok ekranda turibdi, shu ekranni shuncha foizni egallaydi. 90 bersam, ekran 90% egallaydi. Ekran kichraysa, bu ham kichrayadi. Kattalashsa, bu ham kattalashadi. Endi bu joyda egallayapti, biz tasavvur qilamiz, ikkita blokni beryapmiz. Ikkiga bo'layapti. Monga 25%, unga 70% bersam, bu endi ekranni 25% emas. Bu blok qaysi blok ichida turibdi? Mana uni ichida turibdimi? Shuni 25% ni oladi. Hop, misol tariqasida aytadigan bo'lsam, mana menda mana bu narsa 25%, shu 25% ichida ikkita rasmni joylashtirishim kerak. Bularga necha foizdan beraman? 12.5 dan mi? 50 dan beraman. Chunki bularni otasi qo'poq qilganda mana bu blok. Bu har bitta element o'zini nimasiga, parentiga nisbatan 100% deb qabul qilib ketaveradi. O'zini turgan blokini 100% qarab turib, o'sha blokni shuncha qismini, shuncha foizini oladi. Bu mana shu nisbiylik holat bo'yicha. Pikselda ishlashimiz bu aniq bo'lmaydi. Masalan, men mana uni 300 bergan bo'lsam, mana ikkovini 150 dan berishga majburman. Bu holatda buni width 25%, buni ichidagilarni 50% bo'lib qoldi chunki. Buni 25% narigini 90% ham topdi. Ko'proq aytganim. Haligi bola, ota bola haligi nafasi bo'yicha, sistemasi bo'yicha ular endi ko'proq aytganda, masalan, mana katta sayt opoqi bo'lsa, buni haligi 25 bilan 75 bu ikkita o'g'il. Narigilar uzun nevaralarda. Ular hali vitsi 90% bo'lishi mumkin. Lekin uni 90% narigaligi o'g'illarni kerak bo'lsa, o'sha ma'lum bir foizdan kichikroq bo'lib qoladi. Ko'pchilikda ko'rib turib, masalan, mana rasm bir R1 bo'lsa, R1 vitsi 90% turadi. Mana kontentni vitsi 75% turadi. Qaysi biri katta deydi? 90% katta chiqadi. Aslida unaqa emas. Chunki bu 90% narigini 25% da 90%. Endi matematikasini hisob kitob qilsak, qanchadan chiqadi 25 ni 90%? Hop, 22.5%ga to'g'ri keladi, uni 90%. Endi u, masalan, 90%, 10%, 90% bo'lsa, 9%ga to'g'ri kelaveradi. Agar 90% bo'lsa, mumkin, aslida u katta bo'lgan mashincha qismini hisobga olib ketishim mumkin. Bular bilan ishlayotganda sizni ko'proq chalg'itadigan narsa merging padding borderlar. Merging padding borderlarni siz pikselda berasiz. Masalan, 1 piksel 1% degan nima yo'q. Qoida yo'q. U kichrayganda, kattalashganda hali pikseli har xil bo'lib qolishi mumkin. Qoida kichrayganda. Masalan, 500 piksel qo'ydik-a, 500 pikselni 1% 5 pikselga to'g'ri keladimi? Men masalan paddingda 1% deb berib ketsam yoki
Dediğim gibi 5 pikselde görüp geçsem, o sayt 800 piksel yurt geçip oynayanda, o bir farzı mende 8 piksel doğru gelip, öyle nümayesi kalkülatörse soktabı çıkmaya kalıp farzı için mi? Bunu köprak uzayın mobilini de işletmemiz, mobilini görmüşler derken, çünkü mobilini kurulmalarda ölçen şu harfıl uzayarı durar. Mesela saytta asosiy versiyasi 1000 piksel koşsun ki çıkın ne kadar yaptı da pretenziye bildirmeyiz. Lekin mobilde 600 piksel koşsun, 400 pikselden kiradiyonlar inelerde iyi etirazlarımız var. Şimdi keyingi meselemiz var. Hop, şimdi şunu tezkerisi. Mende asosiy de çıkmasliği geri, mobilini de çıkış geri. Misal için, yani indeks HTML'de ben o P'den keyin, ahiret diyebilirsin. Asosiy versiyaga o'tilgan ssilka turibdi. Bu asosiy versiyaga o'tilgan ssilka men asosiy saytda kerak. O'zi asosiy ssilka turibdi-da. A mobilniga o'tganimizda bu narsa kerak. Xo'p, endi nozi joyi bor. Xo'p, qoida bo'yicha hozir nima deymiz? Style-da, demak, display-ni nam qilib qo'yamiz. Demak, style tezda xo'p, buni ID qo'yib olamiz. ID AS AS o'zi AS da display'ni non qilamiz. Endi buni farqi shuki, display'ni non qilib qo'ysiz, yo'q bo'lib qoladi. Mobilda ham yo'q. Mobilda display'ni bo'l qilib qo'yadi. Mana mobilda ko'rinadi, bunda ko'rinmaydi. Mana mobilni CSS-ga o'rtaqlar bitta narsani hisobga olinglarki, masalan, mana tepadagi header degan blogimizga hozir ikki taraflama kod ta'sir qiladi. Header degan blogda ko'radigan bo'lsak, kodlan kontrolga. Header degan blogga hozir styledagi headerdagi hamma kod to'liq ta'sir ko'rsatadi. Qachonki siz masalan, ko'pchilik mana mobilda headerda yozmayapsiz-ku, to'g'rimi? Yozmayotgan bo'lsangiz, styledagi narsa shunday nima bo'lib o'tadi, ta'sir qilib o'tadi. Siz o narsani o'zgartirishingiz uchun xuddi shu holatda nimasini berishingiz kerak. Hozir misol uchun mana bu ikkita element, mana mobilni versiyada float ikkalasida ham turibdi. Va vaholanki siz kodda mobil holatda bular float bo'lsin degani yo'q. Narigi narsa bunga voris bo'lib o'tib ta'sir qilib o'tib ketaveradi. Floatni bekor qilaman desak, masalan, rasm bilan tekstni buni float no o'rni mobilnilik ikkalasi ham aytadi. Shunga o'xshagan holatda saytda endi mobil ko'rinishini, undan keyin planshet versiyasi bo'ladi. Odatda biz saytda to'rtta nimaga bo'lamiz. 576 pikselgachasi bu extra small device deymiz. O'ta kichik qurilmalar uchun 576 piksel chegara. Endi 686dan farqi yo'q. Standart ko'pincha 576. 576 pikselgacha bo'lgan qurilma bitta, u saytda ko'rinishi aslida eng minimallashtirib, ostida rasm, ostida reklama, ostida menyularni ham sodda-sodda qilib qo'yadi. Ikkinchi holat 576 dan taxminan 768 pikselgacha. Bu o'sha small device deyiladi. 768 dan 900 gacha yoki 940 gacha bu o'sha ko'pincha biz nima planshet versiyalar bilan ishlaymiz. Undan keyingisi 920dan kattasi kontrollerda. Endi u ham kontrollerdan ikkiga bo'linadi. Large va medium o'sha nima? Notebook bo'lsa, large bor, extra large bor. Ko'pincha saytda 1000dan 1200 pikselgacha alohida, 1200dan tepasini alohida qolinadi. Chunki o'sha aytganimdek, katta televizorda bitta ochsa, sayt o'ttada kichkina bo'lib ko'rinib qolmasligi uchun o'sha holatlarni, xususiyatlarini keltirib, kerak bo'lsa saytni masalan yangiliklar bo'lsa kontrol versiyada bitta xatoda uchtadan chiqadi, slishkim kattasida to'rttadan chiqadi, mobilningda ikkitadan chiqadi. Buni o'sha hisob kitobini qilib har bitta narsasini yaratib boriladi va o'sha joylarda endi bizga ko'proq klasslar ishlaydi, chunki ID faqat bitta bo'lishi mumkin. Unaqa narsani biz saytda aynan nechta bo'lishini keltirib o'rta olmaymiz. Xo'p, keyingi yana bitta nimamiz?
yana bitta CSS ni bog'layman. Print CSS. Print CSS demak printer versiya, o'zining nomi bilan demak biz bunga media print deymizda. Masalan grey berib qo'yamiz. Oddiy holatda mana holat turibdi. Yo bo'lmasa ana rasmda image'ni Ctrl F ni mana holatda pechat qilib bosaman degan paytingizda, bu o'sha saytni print etsa. Rasm chiqmaydi. Endi odatda printerimiz o'rni belgilik uchun hozir qo'nish qilmaydi. O'sha kerakli narsalarni yo'qotib, kerakli narsalarni bekitib pechat versiyasini o'zini hosil qilinadi. Ko'pincha pechat versiya chiqqanda o'sha reklamalar, boshqa yozuvlar chiqmasdan faqat kontentni o'zi, faqat ma'lumotni o'zi chiqishiga e'tibor qaratish kerak. Uni biz hozir haqiqiy print versiya qilamiz desak, rasm degan blogni display nom turib, orqasidagi text degan blogni widthini foyl qilishimiz kerak. Mana holat turibdi. Printerga o'tsak, hali yozuvlar rasm yo'qolib bitta qatordan mana bu chiqaveradi. Сразу печатьni bossak, printerga chiqib ketaveradi. Borderni yo'qotib qo'yasiz, buni reklamani olib tashlaysiz misol uchun. U odamlar uchun qo'shimcha yana bitta imkoniyat, chunki saytdagi ma'lumotni xuddi o'sha ko'rinishda, ayniqsa bu o'zi saytda nima bo'lsa, ya'ni informatsion tizimlarda bor ma'lumotni pechat qilishda kerak bo'ladi. Masalan, siz oshxonaga bitta press qildingiz, ishlayapti, chek chiqarib berishingiz. Chek chiqaraman, hali bir knopkalar ishlab chiqmasligi kerakda, faqat qolgan o'qatini nomi turman chiqdi bo'ldi. Hattoizda aplatida nima o'qatlar tanlash, boshqa menyular, hech qaysi narsa chiqmasligi kerak bo'ladi. Hop, mana shu narsa media to'lovlar CSSniki. Kimda qanaqa savol, taklif, qo'shimchalar bor? Xo'p, qaysi shablonni qilgan edik? Masalan, qurilish ta'minot qiluvdingmi? Uyga vazifa qurilish ta'minotni mobil versiyasini i главный versiyasini to'liq tugatib keldik. Kichkinasini o'sha 600 pikselgacha qila olaveringlar, narigi planshetlarni keyin qilamiz. Xo'p, o'sha sayt ochilgan paytda u kichkina bo'lib tushish kerak, orada birorta reklama yo'qolishi kerak, korxona haqida ma'lumotlar o'lchamlar kichraysh kerak. Ali Farg'ona qurilish ta'minoti orqasidagi fon yo'qolishi kerak. Masalan, bitta ekranda o'tganda ekranni 70%ini Farg'ona qurilish ta'minoti degan o'zi egallab qolmasligi kerak. O'shlarni hisob-kitobini qilib chiroyli bitta ham mobil ham bu ko'rinishda telefonlaringizga solib, haligini ishlatib ko'ringlar.